Alaykum do'stlar, sizlar bilan yana Sardor Minecraft kanali bo'ldi. Biz tezroq 30 ta obunachiga yetishimiz kerak. Mana meni ikkinchi do'stim ham kirdi. Seni skining joyidami? Sababi meniki joyida emas. Meniki Boya joyida edi, saniki joyida. joyda. Xo'p. Do'stlar, bizning bugungi videodan maqsadimiz bir balo bir balolar qilish. Boyagina videoga olayotgandim, Varden paydo bo'ldi. Nether bosqichida Vardenga pishirib qo'yibdimi? Да. Savolda. Pishirib qo'yibsiz-a? Qo'yga pishirib qo'yibdimi? Enderman, qo'y bilan Enderman. Yo. Enderman yo'q ama kallasini. Yo yo yo. O'ldim. Enderman yo'q bo'ladi, Enderman. Mana bu yerga kirib oladilar. Qaysing? Uka, uch blok. Qaysing? Bizning mana bu yerda. Sanda boshqa kim bor bu? San. Xo'sh do'stlar, biz bugun videoda nima qilishimiz mumkin? Oppo, oltin blok tushdi. Joy yo'q. Joy yo'q. Qanaqasiga inventarda joy bo'lmasligi mumkin? Bo'lishi mumkin ekan. Men biroz bo'shatishim kerak narsalarni, qusish kerak, qusish burchak yaratishim kerak deysiz. Plosmisan ey. Xudoga so'rim kerak. Ikkita yo'qimga, ikkita yo'qim ketdi. Ibi qusish. Ey, mol. Go'shimni ber. Mol. Oldum och. Чисто mol. Go'shimni ber. Ay, bo'g'dib payhon qilding. Mol, o'zing to'g'rilaysan. Go'shimni ber. O'zing to'g'rilaysan bu yerda. Go'shimni bersan keyin. O'zing to'g'rilaysan, men bilmayman. Ma bilmayman. To'nimaysan. Tonimasang bu kartadan yo'qol. Xudoga so'rab kerak. Ba'zan tinchgina video olamiz, ha? Tinchgina. Tinchgina ya. Kallang sindi, kallang. Ya buni. Tinchgina olmoqchi bo'lsang ol, bo'lmasa host tochkani o'chiraman. Bo'ldi. Ye. Nima hozir? Videoni 2,5 minut o'tib ketdi. Xullas, biz nima qilamiz? Yana urmoqchimisan mani? Astag'firullah. Yosh niyatingizni ham tushunmaydi bu. Miyasi olishib qo'ygan. Cho'g' deydi. Yo'q. Bu qanday kelib bo'lishi? Slime'mi? Yo'q, sizlar boshqa. Tegirmon bo'lmasa. Ko'proq nazarak, ko'proq obsidian chiqsa, nether portal quraveramiz. Mani kirkam sanikidan tezroq effektinisi bor. Men nima qilaman? Endi men ho'llanni, effektinisi yo'qligi uchun ho'llayman, ha? Temir kirkam sinni. Butun asrda bo'lmagan narsa bu. Temir kirka sinishi odatiy holat emas. Endi effektivlik olmos kirka bilan qo'ymaymanmi? Tarvuz ye, mol. Netherda hech kim o'lmadi. Sandan boshqa. Surish kerak bu yerdan, sur. Maslahat sur bu yerdan. Men o'rdak blokni shunaqasi yopaman. Sizlarni qamayapman. Yo'q, qilma, qo'lim. Rozi bo'lasan. O'zingni mabodo udaman yetishsa shuydaman, pastga, u ham pastga tushib ketadi, tushundingmi? Mana qo'yib, nimalimi? Ibi, u beqi. Bo'g'imni payxon qilding, mol. Video yo'q, qilma, paydo bo'ladi, u ham. Ke, ke, ke. Давай, ke, ke, ke. Ke. Kelmadi, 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 kelmadi. Voy, endi keladi. Ursang jahli chiqadi, urmasang shunday kelaveradi. Menga tegma. Ikkala. Qochib ketdi. Plus. Uraman, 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 uraman. Urdi. Mana hujum qiladi. Mana orqadan kelyapti-da. Ikkala, ikkala. Ittalaolmayman. O'zimni ittalab olasiz bo'lsa. Da, sen shu ishni qil. Sen uni ur. Ketaman, o'zim qo'yib. Arqamdan kelyapti. Arqamdan kelyapti, qoch. O'ldirib qo'ydi. O'tin, o'tin, ot. Ot kelyapti, qoch. Yaxshisi qilich bilan urib o'ldiramiz. Qilisham, o'ldiramiz. Ha. Hayotda. 4 marta shunday qilganman. Hozir ham qilaman. Lekin o'sha 4 martasidan 3 martasida tushgan narsani sen olib qo'ygansan. Molga Ey, hujumga давай. Ikkala ot. Voy. Tushib ketdimmi? Sen, давай, o'sha yoqsan. Sen u. Keyin ikkala. Men qachonlar tushib ketdim? Bu yerda nima bo'layotganidan xabarim yo'q mani. Mob ferma ichiga qamaldimi? Yo'q, sen urma. Hozir creeper portlasa, nima bo'ladi creeper portlasa? O'ldim, o'ldim. Creeperni o'ldirdim, o'ldi. Ben o'ldirdim. Shu Warden ham dahshat qilaverdi lekin. Shunday qilasan. Ketdik endi mana bu yerdan hozir o'tiramiz. Bemalol. Ey, ey. Ey, iflosmisan sen? O'zingga qiyin bo'ladi lekin bola. O'ldir, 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 o'ldir. O'ldim, Mani o'ldirdik, ey. Ey, mana bu yerdagi suvni qana yo'qotishdi o'yla. Koshga o'xshasa-da shu narsa. Endi nima qilaginim yo'q. Sal qolsa olovli tayoqchani tashlab yuborardim. Baqing bormi? Bor. Ya, olib. Lekin suvga to'lada baqirim. Suvni to'kyapsan? Qiyma qilyapsan. Suvni suvga to'kdim. Qanday qilaman? Qoch. Caves, g'orlar. Do'stlar, bu 3-level emas, e'tibor bermaysizlar. Bu aslida Anas bu zonaga birinchi marta kirishi, shuning uchun unga 3-levelga o'tdi. O'shanda meni yordam bilan. Qizil qal'a. Endi o'zing namachiga maqtayapsanmi? Joy o'shimizni. Nima bo'ldi? Gaz sotdimi? Endi qo'shmay o'ylashing aniq. Sana mana, o'ylab mana. Yo'q xola. Bu plus 3 blok xuddi shunday. Gazni o'zini o'qi bilan o'ldiraman. Qarab tur. Yana bitta gaz paydo qilding, mol. Gaz demiş, zombi, mol. Gaz. Tepangga qarab, mol. Bo'lmanga nima bu? Ana bu. Bo'lmanga nima qilaman, gaz nima? Ana bitta evlat. Hal qilaman. O'zini o'qi bilan. Sanga qarab o'tdi. Tak portlab ketdi hozir. Dahshat portlatadi. Ey! Baqirib yubordim. Manga qarab o'tiribdi menga. O'zini o'qi bilan qayta. O'li ketdi, indamanga. Sachpap, sachpap, sachpap. Tarat. Nazarda. Mis nima qiladi? Pishirib qo'yganmi? Da. Viza paydo qilamizmi? Vardi yengolmayapmiz. Nima bo'ldi? Yo'q qilamiz o'g'lim. O'sha aytaman-da, kartani bir bora yo'q qilamiz, keyin shu 3 qismdagi qochma, qochma. Plus ekan. Plus nefrit. Plus ekan nefrit ham. Bizada 2 ta nefrit shar bo'ldi. Aniqrog'i 4 ta. Senda nechta nefrit tayoqchasi bu? Ololi tayoqcha. Yo'qmi? Plus ekansan. Hammasini sen chopibsan-ku. Mol o'tdi. Mol yo'q. Xo'sh, do'stlar, biz videoni 15 daqiqadan ko'p qila olmaymiz. Shuning uchun Dala video. Qancha? Mol 10 minut, 10 minut bo'ldi. Yana 5 minut. Ha, yana 5 minut hech nima qilmaydi. Oppo. 3 ta narsa mana bo'lyapti. 3 ta. Qani uchinchisi? Uchinchisini ko'rmayapman. Plus. O'ldim desam, omonman. Mo'llasan. Hammasini olovli sharga aylantir, ananga aylantiraman, olovchilarga. Nima qilding bu yerda? Nima qildim? Cheksizlikka ravona qilma. Nima qildim? Sanga qo'yibman bu yoqqa. Nima qildim? Ana bu plus qara. Yo'q soldi. Bak ya yo'q, ikkinchisi bu mol. Yana o'q otishib. Yana o'q otishga majbur qilyapsanmi o'sha plus? Yo'q, keldimi? Creeper portladi. Ha? Sal qo'zar. Manga o'q olib kelgan bo'lsa yo'qdan. Uni o'ldirmaydi, uni iloji yo'q, tamommi? O'sha qo'ydi. Portlatsan dedi. Nima portladi? Uni yo'qi, mo'l bo'ladi. Manga kamon yo'qdan olib kelib, bitta yo'qlik qoldi. Bitta yo'qlik yonib qoldi. Tugmacha qani, tugmacha? Tugmacha ham yo'qmi bizning davrlarda? Bitta tugma degan narsa yo'qmi? Kamonni yo'qdan olib ketdingiz. Tugma qani, tugma? Tugmani qayerga qo'ydim men? Bu Minecraft aqldan oz bo'lgan 100talik joy. Tepamda yo'q. Men tepamda nima bor? Gaz bor. Do'stlar, men bunaqa shovqinga chidolmayman. Agar shunaqa shovqin davom etsa, bilmadim, o'zim nimadir qilib qo'yaman cho'q. Qilib qo'yma, nima? Bo'ldi. Mana bu yerga o'rnatgan suvlarimdan bir tillik foyda qilmadim. Foyda ko'rmadim. Qachon qilgansan? Hech qachon. Bilgan foyda ko'rmasligingni. Umuman hech qachon foyda ko'rmagan ekan. Ey, qilma, mana shu yerda suv to'g'rilayman deb o'tiribman man. Shu yerda. Bo'ldi, ana suv to'g'rilandi. Nima qilingan? Ha? Bo'ldi, ana. Hech qachon suv bo'lmaydi endi. Nima qilding? Buzuvmi? Cho'tka yo'riq turadi. Ketdikmi? Nezirda misga pishirib qo'yibdimi? Da. Yaqa hali, sandakalani 18 milliardtasini o'ldirganman. Hammasi cho'kib ketibdi. Hammasi cho'kib ketibdi. Nima qilyapsan ey? Inventar bergan-ku, aytmaysanmi shuni? Mani inventarimga yarimta blokka joy top, $100 beraman. Plus endi qo'limga kirgan oladim ha. Sindim bo'ldi aytay. Eshitmayapsan mani. Ketdi. Yo'qmi yo'qsa ketdi. Kimgadir yo'qotdi. Va portladi ham. Shunaymi? Yo'q. Men yotgani yo'q. Чисто mol ishini qilyapsan-da hozir. Bo'lsa yaqinlashib menga. Bacha, akang bilan o'ynash. Ma. Shunaymi? PvP qilaveramizmi? Davom. Xo'p, do'stlar. Bu video tugadi, sababi biz PvP qilmoqchimiz. Xullas, keyingi video chiqishini, shu videoni 3-qismi chiqishini istasangiz, shu videoga 20 ta like yig'ilsin. Va biz xayrlashamiz. Siz bilan ko'rishguncha.